Xo'p, o'rtoqlar tayyormiz-da. Hozir gapimiz esimizdan chiqib qoladi. Matter. Nachali. Omon-omon dasturini boshlaymiz. Azizbek yo'ldoshi. Bambalego! Bambalego! Omon-omon gap chiqing siz ham. Bu kishi kim? Albatta kelganda kuyov. O'sha sevimdek. Sezdingiz. Voy mana, akajonlari. Вообще, молодец. Yana ko'rishguncha. Omon-omonda. Xo'p, o'rtoqlar tayyormiz-da. Hozir gapimiz esimizdan chiqib qoladi. Matter. Nachali. Omon-omon dasturini boshlaymiz. Azizbek yo'ldoshi. Bambalego! Bambalego! Omon-omon gap chiqing siz ham. Bu kishi kim? Albatta kelganda kuyov. O'sha sevimdek. Sezdingiz. Voy mana, akajonlari. Вообще, молодец. Yana ko'rishguncha. Omon-omonda.